Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan men Po'latov Maqsud, sizlar Upcenter kanalini kuzatyapsizlar. Bugun biz sizlar bilan juda ham bir muhim mavzuni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumiz bo'lajak studentlarga juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Bugun biz 2026-yil top 10 ta fakultetni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Biz Upcenter tomonidan sizlarga bu qo'llanmalar o'ylayman foydali bo'ladi. Sizlar yaxshi joylashib olinglar, biz unda boshladik. Kanalga like, podpiska esdan chiqmasin. Поехали. Yo, bu Upcenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Bizning ro'yxatimizda 10-o'rinda turadigan fakultet bu международные отношения, bu diplomatiya. Hozirgi zamonda 2026-yildan kirayotgan studentlar bular 2030-2031-yil o'qish tugatadilar. Shuning uchun ular tugatadigan paytda bu международные отношения, xalqaro immuniy munosabatlar juda ham rivojlanadi. Shunga 10-o'rinda bank ishchilari, kompaniyalarda, buxgalter sohalarida ishlaydigan mutaxassislar. Endi ekonomika bizda 9-o'rinda joylashgan. Nimaga? Chunki oxirgi paytlar ekonomistlar juda ham ko'payib ketgan. Shunga hozirgi zamonda ближайший 5-10 yilda har bitta davlatning fokusi sal boshqa yo'nalishlarga qaratilgan. Qaysi yo'nalishlar? Videoni davom ettirsangiz ko'rasiz. Bizda 8-o'rinda joylashgan fakultet yurisprudensiya. Bu yuristlar. Yurisprudensiya bilasizlar, ikkiga bo'linadi. Bu уголовное право и гражданское право. Agar siz advokat bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu гражданское право. Agar siz sudya, prokuror, tergovchi bo'laman desangiz, bu уголовное право. Shunga davom etamiz. 7-o'rinda bizda management. Management bu kompaniya, bank, bizneslarni boshqarish sohasi. 6-o'rinda bizda logistika sohasi. Logistika bu в основном bizda eksport, import tovarov yoki davlatning ichida har bitta tovarni o'z vaqtida A punktdan B punktga yetkazib beradigan odamlar. Nazoratchilar desak ham bo'ladi. 5-o'rinda bizda bu elektroenergetika yoki elektroenergetika va elektrotexnika degan fakultet. Bu nimaga bizda 5-o'rinda joylashgan? Chunki hozirgi kunda men Tojikiston, O'zbekistonda yurganimda ko'raman, juda ham ko'p qurilishlar bo'lyapti. Plus undan tashqari Tojikistonda bizda svet muammolari ham ko'p. Agar siz kelajakda именно mana shu yo'nalishda ishlab yaxshi mutaxassis bo'laman desangiz, bu soha sizga to'g'ri keladi. Hurmatli yurtdoshlar va ota-onalar, biz kompaniya Upcenter 7 yil davomida Rossiya universitetlariga bolalarni o'qishga kirishiga va o'qishida yordam berib kelyapmiz. 2026-yildan boshlab biz nafaqat Rossiya universitetlariga, Malayziya va Xitoy universitetlariga ham yordam berishni boshladik. Endi agar siz Rossiyada, Xitoyda, Malayziyada o'qimoqchi bo'lsangiz yoki o'qib ishlamoqchi bo'lsangiz, bu masalada biz sizga garantированно yordam bera olamiz. Mana shu videoning tagida ssilka bor, ssilkadan o'tib, zaявка qoldirib, bepul konsultatsiya olsangiz bo'ladi. Yoki ekranda ko'rsatilgan nomerlar bo'yicha bemalol murojaat qilib, o'zingizga qulay bo'lgan davlatni va o'qish tartibini tanlasangiz bo'ladi. Endi bilasizlar, eng zo'r investitsiya odamning o'ziga qilingan investitsiya. Sizlardan kamgina harakat, bizdan bo'lsa yordam. 4-o'rindagi sohamiz bu mashinastroyeniya. Hozir o'zlaring ko'ryapsizlar, O'rta Osiyoda avval Audi, BMW hamma mingan bo'lsa, hozir hamma BYD yoki Honji haydayaptilar. Bu hammasi elektrический avtomobillar. Bu elektrический avtomobillarni ta'minlaydigan mutaxassislar kelajakda kerak bo'ladi. Bu mashinalar hozir hammasi kelyapti yangi. 4-5 yildan keyin bu mashinalar eski bo'ladi. Bularga zapchast, bularni remonti, bularni boshqatdan yig'ib terishi, shunga kerakli mutaxassislar именно mashinastroyeniya sohasidan chiqadi. 3-o'rinda bizda eng ko'p pul topadigan fakultet va bu buyuk sohalardan biri bu строительство, qurilish sohasi. Qurilish sohasi hamma vaqt har bitta davlatda juda ham kerakli bo'lgan soha. Har bitta davlatning ekonomikasi rivojlanganda birinchi o'chirid uylar, biznes sentrlar yoki qandaydir korxonalar quriladi. Shuning uchun строительствоga topshirgan bolalar o'ylaymanki kelajakda o'z yo'lini oson topib ketadilar. Ro'yxatimizda 2-o'rinda bizda bu erinchoqlarning fakulteti, bu bekorchilarning fakulteti desak ham bo'ladi. Bu bizni hurmatli aytishniklar, kompyuterni geniylar. Hozirgi zamonda
hamma narsa sun'iy intellekt, hamma narsa internetda. Поэтому har bitta biznes, har bitta korxona aytishnik bo'lmasa ishlamaydi va o'z faoliyatini olib borolmaydi. Shuning uchun aytishniklar bizda ikkinchi o'rinda. Va nihoyat bizni ro'yxatimizda chempioni bu aynan o'zim o'qib tugatgan soha va men o'sha soha bo'yicha o'zim diplom olganman. Agar bilsangiz kommentariyaga yozib qo'ying. Bu bizda meditsina. Hozirgi zamonda bilasizlar, to'shta meditsina juda ham rivojlanyapti. Har bitta davlatda, butun dunyo bo'yicha har bitta odam qariydi, yoshi o'tgani bilan kasal bo'ladi. Meditsina tugatgan vrachlar, stomatologlar, pediatrlar yoki farmatsevtlar hamma vaqt yuqori sifatda talab qilinadi. Shuning uchun meditsinaga kirganlar sizlar chempion bizning ro'yxatimizda. Do'stlar, top 10 talik fakultetimiz mana shundan iborat edi. Agar mana shu 10 ta fakultetdan qaysidiri aynan sizga to'g'ri keladigan bo'lsa yoki siz o'sha fakultet haqida to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, biz mana videoni tagida nomer qoldiramiz yoki videoni описаниесida. Agar sizga mana shu fakultetlardan qaysidiri yoqqan bo'lsa, bemalol tanlab shu bo'yicha harakat qilinglar. Agar tanlagan yo'nalishingiz bo'yicha to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, mana nomerlar sizga Abcenterga telefon qilib, menejerlardan to'liqroq ma'lumot olinglar. Shu fakultetlar bo'yicha yoki boshqa o'zingiz qiziqqan fakultet bo'yicha. Endi kim qaysi yo'nalishni tanladi? Menga juda qiziq, kimga qaysi biri to'g'ri keldi? Kommentariyaga yozib qoldiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Maqsud bo'ladi.